Salom Jobox obunachilari, men sizlarga PUBG o'ynash uchun eng ideal smartfon topib qo'ydim. Bu smartfonni protsessori, ekrani, batareykasi hamda narxi juda ham balansga ega bo'lgan va ideal bo'lgan smartfon. Kutib oling, Infinix GT 30. Bu smartfonimizni bekorga maqtamayman, chunki men buni testdan o'tkazib ko'rdim va testda juda ham ijobiy natijani menga berdi. Agarda PUBG'ni noldan boshlab yangi smartfon olmoqchi bo'lganimda, aynan mana shu smartfondan boshlagan bo'lar edim. Infinix borib bizani juda ham hayron qoldiryapti. Oldingi videolarda Infinix GT 30 Pro smartfonni men sizga obzor qilgandim, eslasangiz. Bu Infinix GT 30 Pro smartfoni bilan dunyo miqyosida PUBG Mobile turnirlari o'tkaziladi. Bu bejizga emas, chunki smartfonning o'zi mana shu turnirlarda qatnashish uchun anchagina stabil va eng kerakli parametrlarni bera olgani uchun. Demak, bugun sizga mana shu Infinix GT 30 Pro ning ukasi bo'lgan Infinix GT 30 o'zini obzor qilib beraman. Obzor boshlashdan oldin sizga eslatib o'taman, bilasiz, Jobox do'koni konkurs e'lon qilgan. Demak, mana shu oldimda turgan 3 ta smartfondan bittasini bepulga yutib olish imkoniyatingiz mavjud. Shartlari juda ham oddiy. Shunchaki Instagram kanalimizga obuna bo'lib qo'yasiz va mana shu videoni ostida qaysi smartfonni yutib olmoqchi bo'lganingiz va nimaga o'shani yutib olmoqchi bo'lganingizni yozib qoldirib ketsangiz bo'ldi. Va biz primoy efirda 18-dekabr kuni o'z g'olibimizni aniqlaymiz. Hammaga omad tilaymiz. Infinix GT lineykasi o'yin olamida o'z o'rnini egallab boryapti. Bu bekorga emas, chunki juda ham yaxshi parametrlarga ega va stabil ko'rsatkichlarni ko'rsatib boryapti. Shu bilan birgalikda gamerlarni ko'nglidan joy olyapti. Bugun mana shuni obzor qilib ko'ramiz. Demak, obzorni unpackingdan boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek, komplektimiz juda ham boy. Ochib ko'radigan bo'lsak, bu to'plamni ichidan birinchi bo'lib qo'llanma, bundan keyin smartfonni chexoli, smartfonni o'zi, uning ostida 45 vatlik tezkor quvvatlagich, USB-A ga USB Type-C simi hamda quloqchin qo'shib berilgan. Har komplektda kundalik hayotda ishlatadigan barcha komplektlarimiz qo'shib berilgan. Ana endi smartfonni o'zini birgalikda ko'ramiz. Smartfonimizning ko'rinishi mana shunday. Infinix GT 30 Pro lineykasini eslatib yuboradi. Stili esa gamerlarga moslab qilingan, ya'ni igrovoyga moslab qilingan. Demak, korpus qismimizda plastikda ishlangan, orqa shisha ham, yon ramkalari ham, ostki qismida dinamika, USB Type-C uchun razyom hamda SIM kartalar uchun slot joylashtirilgan. Tepa qismida ham qo'shimcha dinamika o'rnatilgan. Smartfonimizning ko'rinishi juda ham chiroyli. Mana shunday ko'k rangida ko'rib turganingizdek, bundan tashqari yana ikki xil rangi ham mavjud. Yon qismiga keladigan bo'lsak, ovozni ko'tarish tushirish, blokirovka tugmasi hamda ko'rib turganingizdek ikkita trigger joylashtirilgan. Bu triggerlar gamerlar uchun juda ham asqotadi. Bu ikkalasi sensor panel qilib joylashtirilgan. Mana bu orqa qismida indikatorlar joylashtirilgan. O'yin o'ynayotganingizda sizga SMS kelganda, qo'ng'iroq bo'lganda juda ham chiroyli qilib yonishni boshlaydi. Bitta qilib aytganda dizaynga gap yo'q. Ko'rishingiz bilan buni bitta qilib aytganda dizaynga umuman gap yo'q. Juda ham chiroyli. Ko'rishingiz bilan buni igrovoyligini shundoq bilib olasiz. Smartfonimizda IP64 himoyasiga ega, suvdan umuman qo'rqmaydi. Og'irligi esa 198 gramm. Ko'tarib ko'radigan bo'lsangiz, yengillikni rostdan ham his qilasiz. Eng asosiy qismi displeyga ham yetib keldik. Bu smartfonimizda AMOLED 1.5K lik 678 dyuymlik displey o'rnatilgan. Tasavvur qilasizmi? 1.5K lik displey o'rnatilgan. Bu ko'zingizga juda ham yoqimli narsalarni ko'rsatadi. Bundan tashqari e'tibor bering, 144 Hz yangilanish chastotasiga ega. Hozirda zamonaviy flagmanlarda ham 144 Hz emas, balki 120 Hz da yangilanadi. Infinix esa bizga 144 Hz da yangilanadigan displeyni o'rnatib bergan. Displeyimizning maksimal yorug'ligi 1600 nit, HDR da esa 4500 nitgacha yetadi deb yozib qo'yishgan ekan. Lekin men o'ylashim bo'yicha 4500 ga chiqishi qiyin. Displeyimiz anchagina silliq, ishlatib ko'rish jarayonida buni his qildim. 144 Hz yangilanishi shundoq ko'zingizda bilinadi. 120 Hz bilan solishtirib ko'radigan bo'lsangiz, 144 yangilanishi bu ko'zingizga juda ham yoqimli. O'yinlarda eng asosiy vazifani bajaradigan protsessor bo'yicha gaplashamiz. Bu smartfonimizda 4 nanometrli Dimensity 7400 protsessori o'rnatilgan. To'g'ri, o'ylashingiz mumkin, protsessor kichkina-ku, unaqa katta kuchga ega emas-ku deb, lekin aynan bu smartfon holida emas. Lekin AnTuTu benchmark testida 760 mingdan baland natijani bu protsessor ko'rsatdi. Oxirgi test natijalari esa 900 mingdan ham balandlarni ko'rsatganlari bo'ldi.
Lekin bu bizga hozircha umuman qiziq emas, chunki buni o'yin davomida bilib olamiz. Lekin saytida yozilishicha Peak FPS degan sertifikatga egallangan dastur bor ekan, ya'ni o'yinlaringiz har doim stabil FPS da ushlab turish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bundan tashqari, bunda yangi sovutish tizimi o'rnatilgan, hamma yoqga birdek qilib issiqlikni yoyib beradi va smartfoningiz tez sovishni boshlaydi. Hammamiz o'zi nima uchun yig'ildik? Bu smartfon PUBG da o'zini qanaqa ko'rsatadi, FPS nechi beradi hamda stabil FPS ushlab berib tura oladimi, yo'qmi? O'shani bilish uchun yig'ildik, to'g'rimi? Keling endi PUBG test o'tkazamiz. Demak, PUBG testni o'tkazamiz. Ko'rib turganingizdek 26 gradusda hozir smartfon turibdi. Demak, 75% da smartfonimiz bitta o'yinga qanchaga yetar ekan va necha gradusgacha qizishi mumkinligini bilib olamiz va hozir FPS-larni ham tekshiramiz. PUBG o'yiniga kirib oldik. Ana endi grafikasini maksimal necha FPS gacha ko'tarishimiz mumkinligini bilib olamiz. Demak, nastroykaga o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda balans ultrada turibdi. Buni plavnaga o'tkazamiz hamda Extreme Plusga o'tkazsak bo'lar ekan maksimum. Hamda lobbini ham o'tkazib qo'yamiz. Bu degani bu smartfonimizda PUBG ni bemalol 90 FPS da o'ynashimiz mumkin degani. Hozir mana 90 FPS beryapti. O'yin davomida ham xuddi shunaqa beradimi yo'qmi? Birgalikda bilib olamiz. Qani ketdik. Ko'rsatib o'tib ketaman. Tepada mana ikkita dona trigger bor. Mana trigger bosib turibman. Harakatni amalga oshiryapti. Bu sensor. Ishlashi juda ham tez. Buni otishga bu tarafini esa pritselga qo'yib qo'ygan. Mana bu yerda ko'rsangiz bo'ladi. Demak, hozirdan ko'rib turganingizdek 90 FPS da biz PUBG o'yinini o'ynayapmiz mana. O'zi 90 FPS o'ynab turibdi. Hozir endi tekshirib ko'ramiz, necha gradusga qizigan ekan. O'yin boshlanganda 26 gradus edi. Deyarli 40 daqiqa, 50 daqiqaga yaqin o'ynadik. 34 gradusgacha ko'tarildi, lekin qo'lda qizish umuman bilinmadi. Shunda bo'lsa ham yaxshi, stabil FPS berib turdi. Mani fikrimga keladigan bo'lsak, o'yin uchun hozirda ideal smartfon mana shu, ya'ni hamyonbop smartfonlar orasida. Agarda PUBG ni 0 dan boshlab, karyeramni PUBG da ko'taraman deydigan bo'lsangiz, lekin byudjetingiz kam bo'ladigan bo'lsa, aynan mana shu smartfon sizga yordamga keladi. Ya'ni karyerangizni tezroq boshlab, yaxshi pik darajasiga olib chiqish uchun aynan mana shu smartfon sizga yordam berishi aniq. Ana endi o'yinlarni davomiy mazza qilib o'ynashingizni ta'minlab turadigan akkumulyator bo'yicha ma'lumot berib o'taman. Bu smartfonimizda 5500 mAh ga teng bo'lgan akkumulyator o'rnatilgan. 5500 bu juda ham yaxshi. O'yin davomida protsessor bilan bog'liqligi juda ham zo'r akkumulyatori. Ancha muncha o'ynaysiz, lekin batareyka quvvati juda ham tez ketmaydi. Qo'shimchasiga misol uchun juda ham ko'p davomiy o'ynamoqchi bo'lsangiz, bunda bypass power degan funksiyasi mavjud. Zaryadkaga smartfonni qo'yib qo'yasiz va to'g'ridan to'g'ri bu protsessorga quvvat berishni boshlaydi, ya'ni batareykangizni aylanib o'tadi. Bu o'yin uchun tayyorlangan smartfon-ku, bunda yaxshi kamera o'rnatilmagan bo'lsa kerak deb o'ylasangiz adashasiz, chunki asosiy kamerasi 64 megapiksel. Qo'shimchasiga ultra keng burchakli kamera joylashtirilgan, u 8 megapikselga teng. Video lavhalarni 4K 30 kadr sekundda bemalol olsangiz bo'ladi degani. Bu juda ham zo'r, juda ham wow degani. 60 kadr sekundda olmoqchi bo'lsangiz, buni Full HD formatga o'tkazishingiz kerak bo'ladi. Videoni boshida aytganimdek, narxi hamda xarakteristikasi ideal balansga ega bo'lgan smartfon. Hattoki o'ylab ko'radigan bo'lsak, narxi
xarakteristikasiga nisbatan juda ham arzon ham deb aytsak bo'ladi. Smartfonni olasiz, mazza qilib ishlatasiz. Barcha kerakli narsalari bor. Protsessori juda ham kuchli, naushnik bor, displey zo'r, akkumulyator bor, triggerlar mavjud, o'yinlarni stabil FPS da o'ynaysiz. Yana sizga nima kerak? PUBG uchun ideal smartfonni qidirib yurgan do'stingizga bu videoni yuborib qo'yishni unutmang. Men esa videoni yakunlayman. Siz esa like va podpiska bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.